Assalomu alaykum hurmatli guruh a'zolari. Ana bu sortimiz Burabella sorti. Ana sinov uchun ekgan edik. Ana bu yoqdagi konkurent sort. Ana buni tepasiga qaraydigan bo'lsak, mana o'gandan keyin bu yoqdan hech narsa gul ko'rinmaydi. Ana bu yoqqa. Xo'sh, hosili ham yaxshi. Ana mana bunda tepasiga gullari mana shakllanayapti, ishlayotganligi ma'lum. Mana hammasida bor. Xo'sh, mana hosili kubsimon juda ham zo'r ekan. Xo'sh, asosiy hammasi 4 kameralik. Mana asosiy hammasi 4 kameralik. Xo'sh, bularda 3 bittasi 3 kameralik, bittasi 4 kameralik, bittasi ana bittalik. Hammasi har xil ekan, konkurent sortga. Bunda hammasi bir xil ekan, mana. Hozircha natijalari yaxshi. Qishdan, sovuqlardan ko'ramiz, qanday chiqilishiga qarab, yana natijalarni tashlab turamiz.